Bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari tomonidan Marg'ilon shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda 8000 AQSh dollarini qora bozorga solgan shaxs siri fosh etilib qoldi. Bor, necha puldan edi? 8300 so'mdan edi. Kim voyallarga qanchadan berdingiz? Men bermadim, men uni telefon qilib, o'sha Muhammad jon bilan Muhammad Rizoga 8300 so'mdan deb aytdim, ularga aytmadim. Ma'lum aytiga berdim. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 177-moddasida noqonuniy valyuta savdosi bilan bog'liq harakatlarga qonunlar doirasida javobgarlik masalalari belgilangan. Bugunga qadar Davlat xavfsizlik xizmati hamda Bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari tomonidan qora bozor qozonida qaynab, qonunlar yuziga parda tutgan qanchadan-qancha qoidabuzarlar adolat oldida qilmishlariga javob berishdi. Kun kelib, ko'zasi sinib qolishiga shubha qilganlar esa noqonuniy harakatlariga nisbatan baribir barham berilishini tushunib yetishlari lozim. Aks holda dollarlar o'rnini faqat quruqdan quruq pushaymonliklari to'ldiradi xolos. Pulni qayerdan chiqib berdingiz? Uydan shu. Shu pullar siz qayerdan olgansiz? Bu pullar ayam pullari shu. Boshini olamiz, to'plagan pullar. Qayerdan to'plagansiz? Ishlaydi o'qituvchilar, oila oladi. Oyligini dollarga aylantirdi. Dollarga aylantirdi. Qayerdan almashtirgansizlar buni? Qayerdan olgansizlar dollarni? Nima qilganmizda? Qayerdan? Qayerdan endi? Qayerdan? Joyi bormi? O'tkazilgan tezkor tadbir davomida dollar furushlar tomonidan noqonuniy savdoga solingan 8000 AQSh dollari va gumonlanuvchilarning biriga tegishli bo'lgan Damas rusumli avtomashina daliliy ashyo sifatida olingan. Ayni vaqtda holat qonunlar qalqoni doirasida o'rganilmoqda.